baribirdeylik menda qo'rquv bor, menda turasi Farg'ona viloyat xonlarda meni hayotimga deylik ochidan ochiq suiqasdi deylik. Shuni berasan dedi. Yana va yana boshqa bir deylik sportsmen bolalar bilan, keyin yana boshqatdan deylik yana bir boshqa odamlar bilan uyimga keldi, uyimga kirib keldi. O'zi bir nechta odamdan bo'lib bir xonaga olib kirishdi meni. Qistanaq menga 17 ming dollar pul talab qildi. 17 ming dollar pul talab qildi. Shuni 40 ming dollar deb aytdi. Men organga buncha mablag'ni ishona olmayman dedi. Assalomu alaykum, hurmatli meni kuzatib turgan yurtdoshlar. Avvalo ushbu murojaatim yuqori turuvchi organlarga va so'zimni boshida muhtaram yurtboshimizni muborakbod etgan holda bu murojaatim O'zbekiston Respublikasi virtual qabulxonasiga ham bo'lgan va tashakkurnomalar jo'natganman. O'zbekiston Respublikasi prezident virtual qabulxonasiga muhtaram yurtboshimiz bizni mana yana deylik mehribonchiliklari yana bardavom bo'lishligini Alloh nasib qilsin. Yuqori turuvchi tashkilotlardan minnatdorligimni bildirganman O'zbekiston Respublikasi prokuraturasiga, Farg'ona viloyati UDSiga minnatdorchiliklar bildirganman. Bu murojaatimdan maqsad menga eski tanishim bo'lgan Farg'ona shu viloyatida Salim Qoraka deb aytilinadi bu kishini. Bu kishi meni uzoq yillik tanishim, suhbatdoshimiz va ayrim bir deylik holatlarda deylik maslahat qilamiz va o'ziniga qarashlik fermada ko'rishib, o'sha yerda ko'p gaplashib yurardik va birgalikda sherikchilik qilishlik maqsadida bir deylik maslahat qildik. Va fermasida bo'lgan 26 bosh molni shuni 40 ming dollar deb aytdi. Biz uzoq sherikchilik maqsadida bu holatga deylik kelishdikki, boshqa davlatlardan borib nasldor mollar olib kelib, mollarni tugatilgandan so'ng ish qilishlik rejasi bo'ldi. O'sha Angus degan novoslar uni Toshkent go'shini yaxshi ko'radi. Men bunaqa nasldor mollarga unchalik tushunmaganligim bois Qorakani deylik so'zlariga deylik hammasiga deylik rozi bo'ldim. Shu 40 ming dollarlik novoslarida shu 26 boshida dedi. Shuni 10tadan qilib olib borib sotib kelinglar ham bo'ldi. Men sotib bozorda siz olib borib foydalaning dedi. Sotib bo'lardan dedi. Men shunda keyin 10tasini olib ketdim. 10tasini olib ketganimdan so'ng biznikiga borganda shu bir necha kun o'tmasdan ikkitasini oyoq og'rib qoldi. Kasal og'irligi bor novoslar ekan va o'zini fermasida turganlardan hamki bir sigiri bir asha bizdagi urg'igan novoslarni biri kasal bo'lib qolib telefon qilib aytishib iltimos qilishdi olib ketishligimi yordam berishligimi ularni olib ketdim. Shunda deylik bozorda u narxlar qoraga aytayotgan pullar bo'lmaganligi sabab men novoslarni qaytarishlikni tavsiyasini qildim telefon qilib. Shunda qoraga bizni fermaga novoslarni qaytarib olib kelsangiz bizni novoslarga ham kasallik yuqadi deb qaytarib olishlikni rad qildi va shu bo'lganichasiga mablag'ga pullashlikni va yana ishimiz bardavom bo'lishligini hammasi hali yaxshi bo'lib ketishligini aytdi. Shunda keyin ularni bo'lganichasi ikkitasi bizda so'yildi o'ziniki keyin og'riq ba'zi bir tanishlarimga iltimos qildim shuni eplab imkoniyat qadar pul qildik fermadagi mollarni ham pul qiling iltimos dedi. Ikki xaridor olib bordim. U xaridorlar u novoslarda 8 millionni oshirmaganligi uchun davolatishlikka kirishib ketdi. Doktorlarga aytdim novoslarni. Shunda keyin men novoslarni eplab deylik bo'lganichasiga pul qilganimda qoraka huquqistanaq menga 17 ming dollar pul talab qildi. 17 ming dollar pul talab qildi. Endi deylik sizga ketgan novoslar mashincha bo'ladi. Mashincha degani deysak, hech qaysi deylik bir deylik so'zlarimga quloq solmay men birovdan qarzim bor. Hozir shuni berasiz, bermasangiz bo'lmaydi dedi. Shunda men holatga deylik men deylik tushuna olmay qoldim qorakani deylik bu deylik harakatiga. Chunki menda uncha pul bo'lmagan, o'zini xabari bo'lgan bundan.
va yana men birovdan qarzim bor edi, bir bizga deylik Quvam tumanimizdagi bir umprush shunaqangi Vaqt Hoja aka degan odamda qarzim bor, siz bilan ana shu yerda gaplashamiz deb u odam bilan o'zi bir nechta odam bilan bo'lib bir xonaga olib kirishdi meni. Ancha har yoqdan deylik, har xil deylik, deylik shunaqangi deylik, keskin deylik, haligi bir ta'sirli sifatli so'zlar bo'ldi. Men sizdan endi qarzim oldi berdim, qolmadi, bu odamga o'tkazdim deb ketdi. U odam menga yozib berasan pulni dedi. Bu holatlardan keyin uyimga borib, ular bir necha deylik baqir chaqirlar, darvozalarimni dang'ilat, uyimdagilarda deylik tinch yo'qolib, uyimdagilar ko'chaga chiqa olmaydi holatlar bo'ldi. Shu orada ichki ishlar xabar topdi bu holatlardan. Va shunda Qorakaga telefon qilib, bunaqangi holatda buni hal qilinmaydi, qonuniy yo'l bilan bu narsani hal qilinadi, ikkovimiz o'rtamizdagi kelishmovchilik desam, men organga buncha mablag'ni ishona olmayman dedi. Shuni berasan dedi, yana va yana boshqa bir deylik sportsmen bolalar bilan, keyin yana boshqatdan deylik yana bir boshqa odamlar bilan uyimga keldi, uyimga kirib keldi, dorizaxonamdan chiqishmay mashinalarga berasan deb o'zi ketib yubordi. Ular deylik menga deylik ancha deylik bir ovozlarini ko'targan holda, uyimdan chiqmagan holda muomala qilgandan so'ng keyin men uchastkovimizni chaqirishga majbur bo'ldim. Uchastkovimiz ketkizdi ularni deylik, oxiri bir o'zini deylik bir qonuniy bir so'zlarni tushuntirib ularga noqonuniyligini harakatini aytib. Shunda yana bir ba'zi bir ehsonlarda, izdihomlarda meni hayotimga deylik ochidan ochiq suiqasdi deylik rejalarini gapirib o'tganliklarini gaplari menga yetib keldi. Shunda keyin men muhtaram yurtboshimizni mana tomonidan harakatlanilgan virtual qabulxonaga murojaat qildim. Murojaat qilganimdan so'ng o'sha O'zbekiston Respublikasi prokuraturasi, Farg'ona viloyat UDS bu holatlar bilan shug'ullanishib va meni deylik UDga olib kelishib, holatlarni surishtirishdi va bir marta menga tashlab ichki ishlar uyimda kelganligini, holat yuzasidan tushuntirish olganini aytdim. Shunda bular sizga hech qanday telefon qilishib, chaqirishib yo ichki ishlar binosiga deylik olib kelishib so'roq qilishmadimi deganda, yo'q, men unaqa holatlar bo'lganim yo'q deb aytganimda, ichki ishlarni chaqirdi, ichki nima tashladi ichki ishlarini. Shunda shu holatda UD xodimlaridan birlari sizga 168 chas to'rda qo'yib qidiruv qo'yilganligini aytdi. Menga xabaringiz bormi bu holatdan deb. Ulardan bir xodima kelganda, bu akaga kim qo'l qo'ygan qog'oziga dedi. Ya men bas palonchi dedi, sizlarda xizmat tekshiruv. Hozir shu yuqori tashkilotlar tomonidan nazoratga olinib, xizmat tekshiruvi o'tkazilinyapti. Xizmat tekshiruvi ketyapti. Holat yuzasidan muhtaram yurtboshimiz shu holatlarda deylik yana bir deylik nazoratlarga olsa va bu deylik yuqori tashkilotlarga tashakkur aytgan holda bugunlik kunda mana yana deylik o'sha organ tashlaq ichki ishlarida tergovchi tomonidan, tergovchining ismi adirsam shu Islomjon degan yigit tomonidan yuzlashtiruv bo'linganda, yana deylik ancha holatlarda rad qilib va tergov ishlarini bo'yicha boshlig'i deylik xonalarida hammasi deylik ko'rib chiqilib, o'sha novvoslarni go'shtlarini kilosi shu qancha sotilayotgan bo'lsa, bu boshqacha nasldor novvos ekan, buni narxi muncha bo'lmaydi deb va ashlar baholanadi bozor bahosida deb gapirilganda, men bu holatdan rozi bo'ldim. Shu holat yuzasidan agar deylik oydinlik kiritib beringlar, yechim qilib beringlarsam, Salim Xor aka bu holatlarga rad qilib, yana hozirgi harakatlardan yana baribir deylik menda qo'rquv bor, menda cho'chish bor. Endi bu holatda ochidan ochiq aytmasam deylik bo'lmaydi, chunki bugungi harakatdan hamki shularni bildimki, meni o'tmishim ko'ylashtirilib va bizni sizlarni quvvatiman ichki ishlaringizda boshlig'i nachani melisa biz ukaxonimiz, prokuror ham biz ukaxonimiz degan gaplarni qilib, shunaqa deylik harakatlarda qilganligidan keyin bugungi harakati bilan deylik yana ancha deylik o'rtada deylik menda deylik qo'rquv paydo bo'ldi. Shuni endi deylik meni murojaatimdan maqsad
menga amaliy yordam ko'rsatilinyapti, yanada deylik amaliy yordam ko'rsatilinishligida o'zingizni nazoratingizda bo'lsa bu holatlar degan iltimos bilan mana hozir murojaat qilyapman. Shu holatlar deylik shu qorakaga ham insof bersin. Insofdan chiqmagan holda asha deylik o'zini deylik haqqini olib deylik shu haqqiga rozi bo'lishligida deylik bag'dagi tashkilot xodimlari charchamay shuni deylik yoritib berishliklarida iltimos qilib murojaat qilyapman. Hammalaringizga rahmat.